Assalomu alaykum, yurtdoshlar, kanal obunachilari. 4 этаж toza domimizni 3 etajida bir xonamimiz 40 kvadratli xonadon sotib olgan ekan. Lokatsiyamiz Pedagogika institutining yanındamiz. Lokatsiyamiz zo'r, hamma yerga yaqin bo'ladi. Liniyalardan, bog'cha, maktablardan ham muammo yo'q, yurtdoshlar. Birgalikda ko'rib, tanishib chiqamiz, yaqinlarimizga ulashib qo'yamiz. Sizga e'tibor beramiz, yurtdoshlar. Urganch davlat pedagogika institutining yanındamiz. Lokatsiyamiz zo'r, berimizda 19 liniyamiz yurib turibdi, bu yon tarafimizda Rayhon bozor taraf. Liniyalardan, bog'cha, maktablardan muammo yo'q, yurtdoshlar, birgalikda ko'rib chiqamiz, yaqinlarimizga ulashib qo'yamiz. Sizga yetdik. Yurtdoshlar, 3 etajga yetib keldik. Har etajimizda 3 xonadon bo'ladi. To'rimizdagi xonadonni ko'rib chiqamiz. Podyezdimiz ham keng, oyoq tila мрамор, eshiklarimiz ham mana bu eshiklardan qo'yilgan demir eshik. Bismillah. Uyimiz tayyor bo'ladi, to'g'ri yurib yasaladi. Kelganimizdan keyin koridor. Chap qo'limizda xonasi, bu yerda санузел, to'g'rida кухня bo'ladi. Oyoq tila laminat, двухконтурный kotellarimiz o'tgan, bu yon tarafda yana girish qismi. Обой dan chiqib turibdi uyimiz. Kirganimizda умывальник qo'yib berasiz, to'sishamiz yetib turibdi. Dokumentidan muammo yo'q, yurtdoshlar, 100% tayyor, to'g'ri adlaza o'tadi. Lokatsiyamiz pedagogika institutining yanında. Xonasidan tushuntirib boradigan bo'lsak, xonasi dim zo'r tushgan, keng, e'tibor beringlar, yurtdoshlar. Bir xonali uyimiz, kvadrat ham 40 kvadrat ekan. Hamma yerga yaqin, yurtdoshlar. Chiqasizda 19 liniyamiz yurib turibdi. Aynamiz yana 3 ayna tushgan. Bu yerimizda registr tashlab turibdi. Oyoq teli laminat bo'ladi. Pedagogika institutining yonidan so'rab kelgan yurtdoshlarimizga ulashib qo'yinglar. Institutda пешком borib kelasizlar, xudo xolasa. Bu yerimizda санузел. Kafeldan chiqib turibdi yana. Уголок vannalarimiz qo'yilgan. Bu yerda aristonimiz ham bor. Потолок larimiz plastik bo'ladi. Unitazimiz ham shura o'rnatilgan ekan. Eshigimiz короче eshiklardan qo'yilgan. Стена larimiz обои. Bu yerimizda кухня si. Fartuqlarimiz urilib turibdi. Bu yerga bir chiroylatib кухня meva zatlar bersangizlar zo'r bo'lib turadi. Уже suv toshishimiz chiqib turibdi, yana gazlarimiz qo'yilgan. Oyoq telamiz laminat. Bu yerimizda bir chiroylatib uyg'olib qo'yib bersangiz, shu yerda ovqatlarni yersangizlar ham bo'ladi. Bu yerimizda двухконтурный kotellarimiz o'rnatilgan. Yo'lma qilsa ekranimizda berilgan nomerlarimizga chiqaverasizlar. E'tiborlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.